Xo'p do'stlar, o'tgan safargi qo'ygan mashinamizda layklar вообще zo'r bo'ldi. Bugungi narximiz ham o'tgan safargidan qolishmaydi. Xo'p, videomizga maksimal layk bosib qo'yinglar. Obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yish обязательно esinglardan chiqmasin. Chunki arzon-arzon mashinalarni o'tkazib yubormaysizlar do'stlar. Bugungi обзор imizda ham Nexia bir legenda mashinamiz bo'ladi. Yaxshirog'ini, zo'rrog'ini, arzonrog'ini ko'rsat deganlar uchun do'stlar, yili ham yangiroq. 2007-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangda do'stlar, 1.5 motorliga super konditsionerlar bo'lsin degandinglar, mana sizlar uchun do'stlar, super konditsioner. Metanlar ham sunib qilingan ekan. Xo'p, mashinamizda 3 ta 4 ta detalda пятно si bor. Удар yo'q, ya'ni suyaklari butun bemalol ustalarni olib kelib bemalol ko'rsatib olsanglar bo'ladi. Keyin ballonlarni olib keling. Xo'p, ballonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Ballonlar ham yaxshi, bemalol bir sezonni o'tkazadi do'stlar. Мягкий ballon qo'yilgan. Keyin mejgarlari ham bor ekan, mejgarlari ham ishlaydi do'stlar. Xo'p, keyin salonlarni ko'rsatib yuboraylik. Xo'p, salonlari super salon do'stlar. Xo'p, полик, чехол hamma yog'i qilingan. Xo'p, пробег i ham 281 ming yurgan ekan. IPhone'lari ham bor do'stlar. Mashina состояние si yomon emas, чётко turibdi. Dehqonni mashinasi do'stlar, taksi urilmagan, o'zimizni mahalladan bo'lgani uchun bemalol gapiryapman. Bironta joyda chirigan joylari yo'q. Xo'p do'stlar, endi bu mashinamizni OLXlardan, xo'p, mashina bozorlaridan bemalol qidirib ko'rsanglar bo'ladi. Bunaqa mashinalarni o'zim kecha chiqib ko'rganimda, kecha emas, bugun chiqib ko'rganimda 55 million, 58 million aytib o'tirgan ekan do'stlar. Biz kanaldan telefon qilsanglar 45 million bo'lsa berib yuboradi. Xayr barakasi 1 million o'tasizmi? Yana ham 1 million so'm o'tib beradi do'stlar. Telefon qilinglar, ulgurib qolinglar. Xo'p, agar bundan da arzon mashinalar o'tkazib yubormoqchi bo'lmasanglar do'stlar, Telegram kanalimni tavsiya qilaman. Telegram kanalimizda 5 tadan 15 tagacha mashina qo'yib borilyapti. Ссылка si kanal описание sida bo'ladi. O'tinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Погнали.